Juma kuni tirnoq olish haqida Rasululloh nima deganlar? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Kim juma kuni tirnoqlarini qisqartirsa, Alloh taolo undan kasallikni chiqarib, o'rniga shifo kirgizib qo'yadi", deganlar. Bir kuni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bir kishi kelib, ko'z og'rig'idan shikoyat qildi. Shunda Rasuli Akram sollallohu alayhi vasallam: "Kim ko'z og'rig'i kasalligidan najot topishini va dunyoda boy badavlat bo'lishini xohlasa, payshanba kuni asr namozidan keyin tirnoqlarini qisqartirsin", dedilar. Shu o'rinda tirnoq olishning tartibi haqida ham bilib olsak. Tuhatul Axbor kitobida tirnoq olish tartiblari bunday bayon qilingan. Tirnoq olish o'ng qo'l ko'rsatkich barmog'idan boshlab bosh jimjalog'igacha olinadi. So'ng chap qo'l jimjalog'idan boshlab bosh barmog'i tirnog'ini olib, oxirida o'ng qo'lining bosh barmog'i tirnog'i olinadi. Qo'llardan so'ng o'ng oyoqning jimjalog'idan boshlab chap oyoqning jimjalog'ida tugatiladi. Manba: O'zbekiston musulmonlar idorasi muslim.uz portali. Salomatlik va strategik rivojlanish instituti ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'ling.